zombi mavzusidagi ko'plab tomoshabinlarning eng sevimli filmlaridan biri jahon urushi z tomoshabinlarni zerikmasligi uchun filmni sujeti boshidayoq tezlik bilan rivojlanishni boshlaydi odamlar va zombilar o'rtasidagi qarama qarshilik butun dunyo miqyosida bo'lib zombilar insoniyatga umuman imkoniyat qoldirmasdan odamlarni o'ldirishni boshlagan payt bosh qahramon Jerry Lane virus qayerdan kelib chiqqanligini va unga qanday kurashish yo'lini topish maqsadida o'z guruhi bilan safarga chiqadi va butun insoniyatni taqdiri jerri laynga bog'lanib qoladi film zombilarni kutilmaganda chiqishi yaxshi odamlarni zombiga aylanishi zombilar bilan ommaviy janglar hodisalariga to'la bo'lganidan tomoshabinni hayratga